أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mulozima nargiza rahimova tahdidlar ortidan xavfsizlik xizmatlari himoyasiga olindi mavzu tafsilotlari bilan ahmad umar o'zbekiston matbuot va axborot agentligi bosh direktori o'rinbosari nargiza rahimova xavfsizlik sabablariga ko'ra majburiy ta'tilga chiqarilgan va u yashab turgan uy yigirma to'rt soatlik xavfsizlik xizmatlari himoyasiga olingan bu haqida ozodlikka o'zbekiston huquq tartibot idorasidagi manbalar hamda nargiza rahimovaning hamkasblari ma'lum qildi to'rt farzandning onasi o'ttiz besh yashar nargiza rahimova ozodlikning facebook sahifasida qo'sh xotin qarshi qilgan ehtiyotsiz sharhi ortidan internetdagi trollar va muhofazakor diniy segment tomonidan virtual sazoyi qilindi sakkizinchi mart xalqaro xotin qizlar bayrami arafasida avj olgan internet jazavasiga nargiza rahimovaning tarmoqda ko'p xotinlikni yoqlab chiqqan hayot baxtiyor o'g'li ismli facebook useriga bergan javobi sabab bo'ldi payg'ambarimiz hadicha onamiz tirikliklari ustiga xotin olmaganlar deya o'z pozitsiyasini bildirgan mulozima gapida davom etib bilmadim balkim o'sha paytda so'takroq bo'lgandirlar balki hadicha onamiz shallaqa ayol bo'lgandirlar bunisini siz yaxshiroq bilasiz deya o'z virtual opponentiga kesatiq qilgan ushbu sharh keltirib chiqargan virtual to'qnashuvda nargiza rahimova himoyasiga chiqqanlar u o'z gapi bilan hadicha onamiz ustiga xotin olmaslik payg'ambarimizning ongli qarori bo'lganini va boshqa omillar bo'lmaganini uqtirishga harakat qilganini aytishdi rahimovaning asossiz ayblanayotganini ta'kidlagan uzerlar ehtiyotsizlik bilan qurilgan so'tak va shallaqi so'zlari shunchaki kontekstdan yulib olingan deya ta'kidladi biroq bu kabi argumentlar minglab adovatli sharhlar video chiqishlar va bayonotlar bilan ko'mib tashlangani kuzatildi yuzlab sharhlarda nargiza rahimovaga radikal terror guruhlari an'analariga ko'ra o'lim bilan tahdid qilindi misol abduvali g'aniyev ismli facebook yuzeri o'zbekiston davlat mulozimini so'yib tashlash va tilidan osish bilan tahdid qilgan bo'lsa husaynboy yo'ldoshboyev ismli yuzer uning qo'li oyog'i va tilini kesish ko'zini o'yib tashlashni taklif qildi ijtimoiy tarmoqlarda nafaqat nargiza rahimova balki uning oila a'zolari bolalari hamda eriga qarshi tahdidlar ham paydo bo'ldi matbuotga gapirish vakolati bo'lmagani uchun ismi sir qolishini istagan o'zbekiston huquq tartibot idorasidagi yuqori martabali mulozimning ozodlikka aytishicha ayni paytda tahdidli sharhlar mualliflarini aniqlash jarayoni boshlangan to'qqizinchi mart kuni o'zini islomga oid axborot tahliliy portal deb taqdim etuvchi internet nashri nargiza rahimovaning video murojaatini e'lon qildi qisqacha aytadigan bo'lsam tushunmovchilik bo'lgan asosiy niyatim men bir xudoning bandasi sifatida turli talqinlarga sabab bo'lgan keskin tortishuvlarga sabab bo'layotgan o'sha fikrlari uchun barcha musulmonlardan samimiy uzr so'ramoqchiman dedi nargiza rahimova video murojaatida bosimlar ostida rahimova xonim o'zining ijtimoiy tarmoqlardagi barcha akkauntlarni o'chirib tashladi fergana ru nashriga ma'lum bo'lishicha prezident mirziyoyevning virtual qabulxonasiga rahimovani jazoga tortish uni ishdan bo'shatish bo'yicha yuzlab murojaatlar kelgan twitter ijtimoiy tarmog'iga ko'chgan yuzlab sharhlar tahlili shuni ko'rsatdiki bir xilda yozilgan rahimovani jazolash chaqiriqlari u haqidagi haqoratomuz gaplar va unga nisbat berilgan feyk skrinshotlar botlar va tomonidan tarqatilgan hozircha rahimova atrofidagi bahsu munozaralar borasida faqatgina o'zbekiston vazirlar mahkamasi huzuridagi din ishlari bo'yicha qo'mita belvosita rasmiy munosabat bildirdi o'z bayonotida qo'mita nargiza rahimova nomini tilga olmagan biroq qonunchilikka ishora qilib unga qarshi ritorikani davom ettirgan bugunga kelib bir insonning qarashlari jamiyatning boshqa a'zolariga va hattoki butun jamiyatga ta'sir etmay qolmayapti fuqarolarning diniy e'tiqodi bilan bog'liq his tuyg'ularni haqoratlash diniy qadriyatlarni oyoq osti qilish qonun belgilangan javobgarlikni keltirib chiqaradi deya eslatadi din ishlari qo'mitasi xalqaro amnistiya tashkiloti tomonidan e'lon qilingan ikki ming o'n sakkizinchi yil ayollarga nisbatan onlayn zo'ravonlik deb atalgan hisobot bugungi kunda nargiza rahimova o'zbekistonda duch kelgan vaziyat boshqa turli madaniy va diniy muhitlarga ham xos bo'lib qolayotganini ko'rsatadi hisobotga ko'ra ayollarga nisbatan onlayn zo'ravonlik global muammo sanaladi va bu aksar holatlarda erkaklar fikriga zid bayonot qilgan mansabdor ayollar tahdid va adovatli munosabatga duchor bo'lmoqda oqi albatta ayollar o'z ovozlaridan dunyoni o'zgartirish uchun foydalanish o'rniga sukut saqlash tomon siqib chiqilmoqda deyiladi hisobotda